Ilahi, siz ollohga bo'lgan munosabatingizga qarasangiz odamlarning sizga bo'lgan munosabatini bilib olasiz yahyo ibn moaz rahmulloh aytadilar ollohdan qo'rquvingiz miqdorida odamlar sizni hurmat qiladilar unga bo'lgan muhabbatingiz miqdorida ular sizni yaxshi ko'radilar ollohga ajratgan vaqtingiz miqdorida ular sizga vaqt ajratadilar parvardigoro mana men havoyi nafsdan xolos bo'ldim nafsu havodan holi qalbim sening istagingga yuzlangan va seni unutib qo'yishdan qo'rqib o'z sevgimni unutdim sevikliklarimdan ajralib o'z nafsimni ham unutdim